Sifatni qadrlovchi Kareli magazini mijozlari uchun yakasiz futbolkalarimiz keldi. Livalli brendidan bo'ladi. Turkiya mahsuloti. Manjetlarini e'tibor qilasizlar. Cho'zilib ketmaydi. Yenglar ham manjetli bo'ladi, ham oq bilan kombinatsiya qilingan. Qarang, yakalarini dim chiroyli narsa. Tushga bo'lmaydi materiallari. Ranglarini ham ko'ring, bir e'tibor qilasiz, har xil цвет lari bor. Ochiqroq цвет deysizlarmi, бордовый цвет deysizlarmi, темно-синий bilan kombinatsiya bo'lgan yana бежевый bilan yana коричневый kombinatsiya bo'lgan qarang. Темно-синий da oq. Yine yeşil цвет da yana темно-синий kombinatsiya yana bir-biridan chiroyli. Qora цвет da yana коричневый kombinatsiya bo'lgan yana. Размер lari M dan 3XL dan bo'ladi. Bolalar tushadigan chalur kerak deysizlarmi? Hammasi o'zlarimizda bor, taxlab beraveramiz. Доставка kerak bo'lsa, telefon qilasiz, доставка ham qilib beramiz. Sizlarni magazinimizda kutib qolamiz.